Navbatdagi savol, pishiqotga yo'l berganda avarikani yoqish shartmi, majburiymi? So'nggi vaqtlarda yurtimizda haydovchilar tomonidan yaxshi bir tartib yo'lga qo'yildi, ya'ni haydovchilar oldinda tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyida piyoda o'tayotgan bo'lsa yoki keskin tormoz beradigan vaziyat yuzaga keladigan bo'lsa, boshqa haydovchilarni, atrofdagi boshqa yo'l harakati qatnashchilarini ogohlantirish maqsadida avariya ishoralarini yoqishyapti. Bu juda yaxshi. Yo'l harakati qoidalarining 50-bandida ham transport vositasi xavf tug'diradigan vaziyat yuzaga kelganda ham haydovchi boshqa yo'l harakati qatnashchilarini ogohlantirish maqsadida avariya ishoralarini yoqish kerakligi belgilangan. Demak, oddiy qilib aytganda, xavfli vaziyat yuzaga kelishi mumkinligini payqagan haydovchi avariya ishorasini yoqishi bu qoidada ham ko'rsatilgan. Shuningdek, yo'llarimizda avariya chiroqlari yana bir haydovchilarga yoqimli vaziyatda ham qo'llanilmoqda. Ya'ni bir haydovchi ikkinchi haydovchiga yo'l berib o'tkazib yuborganda, yo'l bergan haydovchiga rahmat sifatida ham avariya chiroqlarini yoqib qo'yishyapti. Bu harakat ishtirokchilari, ayniqsa haydovchilar o'rtasida o'zaro hurmat hamda madaniyat shakllanganligining bir belgisidir.